Qo'mizda Gentra avtomobil kelib qoldi. Mashinamiz yili 2022. Ko'rib turganlaringdek oq. Mashina birinchi qo'l ekan, egalari o'zi salondan o'zim olib chiqqanman nomimda dedilar. Dokumentlari любой dokument bo'l ekan. Mana salon holatlarini ko'rsataman. Akkuratni turibdi. Bunaqa qimmat polilar turibdi, 2 qavatli. Magnitofon qidirmang, o'zingiz qo'ydirib olasiz. Mashinamiz 84 ming kilometr masofani bosib o'tgan ekan. Probeglari halol deyishdi. Endi birinchi qo'l mashinani o'zingiz bilasiz-ku, qandayligini. Ichki holatlari, umuman qirilgan, chizilgan joylari yo'q. Ko'zikda ham polni o'zim aylanib ko'rib tekshirib chiqdim. Qirilgan, chizilgan joylari yo'q ekan. Xullas minishga tayyor. Mashinaga general keyin bo'laver ekan dokumentlari. Dokumentidan muammo yo'q dedilar. Mashinamizning narxi 11200 deyaptilar. Kelishtirib ber ekanlar. Mashinadan metan propan qidirmaylar. Mashinamiz benzinda yurgan. Mana bagaj holatlari. Mana. Zapaskalar hali tushmagan. Bas ko'ringlar, tekshirib olinglar, ustalaringga ko'rsatib. Akam bitta gaz bechil. Ishlar mana. Soatchada chiqilib ishlab turibdi. Hali aytganday narxi 11200, yana kelishiladigan joyi bor ekan. Menimcha bu mashinadan mashina purishlar ham olib foydalansa bo'ladi. Chunki mashinamiz dehqonda turibdi.